Agar o'sha 20 kilo ko'rsatilgan bo'lsa, 5 kilo, 5 kilo shuni aylan tashqari, agar ishni yukingiz bo'lsa, unga adin oplata to'lovlari bo'ladi. Shu adinni yukdagi yukda boshqa sumkaga, adinni sumkaga taxlash kerak. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari, barchangizga kun davomida yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deya aziz yurtdoshlar, mana aeroportdamiz. Bugun mana 22-noyabr, tong sahar, hozir soatimiz adashmasam soat millari 8:00, ertalabki 8:00. Bugun mana ertalabki reysga Farg'onaga akalarimiz uchib ketayotgan edilar, mana hozir biletlarni oldilar. Batafsil ma'lumotni mana o'zlaridan bilib olamiz. Nima holat bo'lgan, registratsiya ishlari hech qanaqa muammo bo'lmadimi? Shu akamizni o'zlaridan bilib olamiz. Assalomu alaykum akajon, zo'r assalomu alaykum. Adashmasam bugün siz mana Farg'ona viloyatiga uchayapsiz. Biletlarni mana oldingiz, tabriklaymiz akajon. Bugungi mana shu registratsiya jarayoni bo'yicha qanaqa holatlar bo'ldi? Shunga bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Registratsiya jarayoni aka, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ldi. Sizlar ishonchli kompaniyadan ekansizlar aka, biletni ham, registratsiyani ham, ispravkani ham sizlardan olgan edik, ishonchli ekan. Xudo xolasa o'tib oldi, salomat. Mana doktordan o'tishga, mana doktor ko'rgilariga ham mana qo'ldan kelgancha yordamimizni berdik. Ushbu mana berga bir ishonchli bo'lsin, hech qanaqa muammo bo'lmasin. Bilamanki, hech qanaqa sizga muammo bo'lgan yo'q. Yo'q, muammo bo'lgan yo'q, xudo xolasa zo'r emas. Tushunarli tarzda amalga oshiradi. Hech qanaqa bir ko'ngilsiz holat bo'lgan yo'q, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, ko'ngilsiz holat bo'lgan yo'q. Yoshirish shart emas. Ochiqcha qak real holatda ayting, mana kameraga qarab, yurtdoshlarimizga qarab. Assalomu alaykum hammalarga. Avvalambor akalarimizga murojaat qilishlarini xohlardim, iloji boricha oxirgacha turib berdilar. Hozir ketguningcha turib beryaptilar oxirgacha. O'zlari o'tkazdi. Imtihonlar ham xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Akalarimizga murojaat qilishingizni iltimos qilaman hammalarga. Ishonchli joy. Mayli akajon, sizga katta rahmat. Avvalambor shuncha minnatdorchiligingizni, o'zingizni taassurotlaringizni mana o'zimizni obunachilarimizga, muxlislarimizga mana bo'lishdingiz. Nasib bo'lsa sog' salomat otanangiz bag'riga, oilangiz bag'riga sog' salomat yetib boring. Bexatar safar tilaymiz sizga akajon. Endi mana shu biz kadr orqali ko'rib borayotgan tomoshabinlarimizga, musofir aka va opa singillarimizga bir o'zingizni bir tilaklaringizni bildirib o'tsangiz. O'zbekistonga ketadigan aka ukalarimiz, xudo xolasa musofir yurgan akalar o'zlar ehtiyot qilib, inshaalloh O'zbekistonga yetadigan paytinglarda inshaalloh akalarimiz vizka nomerlarini taydan chiqarib qo'yadi. Shu nomerlarga telefon qilib, bemalol ulanishinglar mumkin. Biletni ham, meditsina ko'zini ham shu akalarimiz o'tkazib beradi. Ishonchli oxirigacha turib berdi. Mana inshaalloh o'tib oldi, xudo xolasa hammasi yaxshi akalar. Ularning hech qanaqa sizga muammo bo'lgan yo'q. Yo'q, muammo bo'lgan yo'q, hammasi zo'r aka. Mayli akajon, bo'lmasa sizga yana mayli aka, salomat rahmat katta sizlarga ham vatanimizga yetib boring. Xudo xolasa aka, mayli sizlarga sog' bo'lasiz, salomat sotib borayotgan do'stlarimiz. Hozir yana bir akamizdan yana sizlar uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni ulashga harakat qilib, shu akamizga nima holat bo'lganini hozir birgalikda sizlar bilan birgalikda bilib olamiz. Assalomu alaykum akajon, zo'rmisiz? Alaykum assalom. Yaxshimi, qani, charchamasiz? Rahmat, rahmat. O'ylaymanki, bugun mana safar oldi, sizga bir ko'tarinki kayfiyat. Albatta. Bizga boryapsiz akajon, mana biletlarda muammosiz qo'lga kiritdingiz. Nima holat bo'ldi akajon, registratsiya ishlariga? Bir registratsiya berib o'tsangiz. Registratsiya endi yuk. Men ham birinchi marta kelishim. Mana sizlarni yordamlaringda o'tib oldim, ha. Gap chiqasi 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Qolgan bagaj adilni bo'lar ekanda, to'g'rimi? Adilni. Adilni sumkaga qo'yilar ekan. Kim u adilni aplata bo'lar ekan? Shuni to'g'rilab kelib, 20 kilogacha 4700 deyishdimi? 4700 to'ladik. Qolgani qimmatroq ekan-a? Bunday edi akajon. Masalan, bilet sotib olgan bo'lsangiz, biletda ko'rsatilgan 20 kilo bagaj va 5 kilo ruchnoy. Agar o'sha 20 kilo ko'rsatilgan 20 kilodan oshmasligi kerak ekan, to'g'ri. Ruchnoydan tashqari agar ishni yukingiz bo'lsa, unga adin aplata to'lovlari bo'ladi. Shu adilni yukdagi yukda boshqa sumkaga, adilni sumkaga taxlash kerak ekan. Hozir o'sha adilni sumka uchun siz necha pul to'ladingiz akajon? 4720 kilogacha 4700 ekan. Hozir endi imini o'sha yukingiz, o'sha sumkadagi yukingiz necha kilo chiqqan edi? Ha, meniki 13 kilo. 13,5 kilo. 13,5 kiloga siz 4700 20 kilogacha tushib 4700 ekan, qolgani qimmat ekan. Shu qimmatroq. Hozir endi o'zimizni tomoshabinlarimizga o'zim ham bir qisqacha tushuntirib o'taman, nima holatligini. Hurmatli yurtdoshlar, mana shu joyga e'tibor beringizlar. Sizlar qaysi aviakassadan bilet olishlaringizdan qat'iy nazar, obязательно o'sha aviakassa xodimlaridan so'rangizlar. Ya'ni bagaj necha kilo? Ya'ni o'sha tarifga, ya'ni biletga necha kilo yozilgan?
Masal için 20 kilo yok, 23 kilo bölüşü mümkün. Uşağını sonra yok ki, uşağını biletke yozu versinler. Hem de ruşunu ekle neç kilo bölüş gerek. İyi hazır bana akıllarımız hazır uçağı etken reisler. Bu Rossiyski avya kampanya. Bu kampanyanın nomi İr Aira kampanyası bölüp, hürmatlı yurttaşlar. Bu kampanyaya şuna kadar tarif külçom bugün ki, yani 20 kilo bagaj, 5 kilo ruşunu, uşağı bilet narkını içine getirdi. Eğer siz de Kolingiz gerek mesela yükünüz dişine borsa, hot 1 kilo yük yem, 2 kilo yok, 20 kilo yük yem, 1 hıl sene dolayısır. Yani hazır bana akamı soru okulgalardık, 4700 rubun dolayısır dostlar. Şunun için eti borlu bölüngizler, mayla dişi yükleriniz borun, adden olup koyungizler. 20 kilo geçe 4700 dolayısır. 5 kilo yük yem, 1 kilo yük yem, 20 kilo yük yem, 1 hıl sene. Yani 4700 dolayısır. Bunu bu tarzda özgartırı bu mayla çünkü belgilengen işte standart yani 20 kilo bagaj, 5 kilo ruşuna. Napanlıkların bagaj yani 4700 hesablanır yani 50 euro hesablanır dostlar. Barçangizga kunda umuda yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin de, hurmatli aziz obunachilarim, bizni kuzatishda davom eting. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha palezni informatsiyalarni, eng kerakli ma'lumotlarni ulashib borishga harakat qilamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni hamda like bosishni va video ostida kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang do'stlar. Videoni chetida boya ukamiz aytib o'tganlaridek hamda opsiyada mana shu telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ne turka aynan bilet masalasi bo'yicha, boshqa muammolar bo'yicha, taklif masalasi bo'yicha ham qo'limizdan kelgancha sizlarga sizlarni qiziqtirgan savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Barchalaringizga yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deya nasib qilasa. Yangi videolarga uchrashguncha xayr do'stlar, sog'-salomat bo'lingizlar. Akajon, sizga katta rahmat. Rahmat, rahmat bo'lingizlar. Sog'-salomat nasib qilasa, yaxshi safar aylab, oilangiz bag'riga sog'-salomat. Xolasa. Xo'p, rahmat.